Ayni kunlarda poytaxtimizning Qo'yliq bozori oldida mana shunday manzarani guvohi bo'lmoqdamiz. Bu yerda mavjud bo'lgan tunnel yer usti metro yo'lining qurilishi munosabati bilan butunlay berkitilgan. Shu sababli transport vositalari va piyodalar harakati mana shunday betartib ko'rinishga kelib qolgan. Mavjud vaziyatni o'rganib, mutasaddilar tomonidan piyodalar uchun ko'rib turganingizdek beton bilan himoyalangan yo'lak tashkil etildi. Ammo bu yo'lning piyodalardan tashqari boshqa egalari ham topilib, o'zi shundoq ham mushkul bo'lgan vaziyat yanada murakkablashmoqda. Qolaversa, beton bo'lagining ag'darib tashlanishi va temir panjara to'siqlarining savdogarlar uchun xizmat qilayotganini ham ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, avvalgi mavjud tunneldan 100 metr uzoqda svetofor o'rnatilib, piyodalar yo'lagi ham chizildi. Qolaversa, mana bu qurilish maydonidagi betartiblikka barham berish maqsadida biroz uzunroq bo'lsa-da, Kompas savdo majmuasining orqa tomonidan aylanib o'tish uchun yo'l ham ochib berildi. Ayni kunda vaqtincha kuzatilayotgan betartibliklarni oldini olish mutasaddilarninggina emas, bu yerda harakatlanayotgan har bir fuqaroning hissasiga to'g'ri kelishini inobatga ham olish lozim.